alkanlarni olinishiga yetib keldik alkanlarni olinishidan birinchi bo'lib adolf Wurtz reaksiyasini ko'rib chiqamiz fransuz olimi adolf Wurtz 1855 yilda taklif qilgan ya'ni o'zi o'tkazgan shu reaksiyani u nima qilgan alkalani mono galogenli natriy metalni ta'sir ettirgan natijada alkan va natriy galogenit olingan quyida sxematik ko'rinishda biz yozib qo'ydik mana demak monogalogen alkan xuddi o'ziga o'xshagan ikkinchi monogalogen alkan bilan ta'sirlashyapti bunga ikkita natriy qo'shilyapti Galogenli ikkita bo'lganligi uchun ikkita natriy va bu ikkalasi natriy galogenit bo'lib chiqib ketyapti reaksiyadan bu radikal bilan bu radikal qo'shilib bitta alkanni hosil qilyapti endi misol bilan ko'rsak yana ham sizlarga tushunariroq bo'ladi aytaylik mana bu radikalni o'rnida shsh uch bo'lsin endi galogenni o'rniga nima olamiz kelinglar brom olaylik galagenni brom xlor yod farqi yo'q qaysi bir bo'lishidan qat'iy nazar baribir mahsulot bir xil bo'ladi. unga qo'shamiz natriy ikkita natriyni Plus xuddi shunaqa narsa ya'ni brom va endi metilni mana bunaqa ko'rinishda yozdim natijada mana mana bu brom bu natriy bilan qo'shiladida chiqib ketadi ikkita natriy bilan chiqib ketadi reaksiyadan chiqib ketayotgan mahsulotlarni strelkani tagiga yozishimiz mumkin bizada nima qoldi bu yoqda metil qoldi bu yoqda ham metil qoldi bular bir biri bilan qo'shiladida shash uch shash uch bo'lsa bu narsani biza etan deymiz demak hosil bo'lgan mahsulot etan mana oddiy reaksiya shuni boshqa galogen galogenitlar boshqa alkil galogenitlar bilan olsak bo'ladi misol etil c 2 h 5 bron qo'shdik natriy. xuddi shunaqa qilib yana yozib olaman bron c 2 h 5 bu yerda turibdi mana mana chiqib ketyapti qo'shilib minus ta natriy bromid bo'ldi a bu yoqdi C2 C2 bu degani sizlarga sal notanishroq bo'lib ko'rinyapti bu c ki sekin deb yozganim mana bunaqa yozsak manimcha tushunarli bo'lsa kerak demak s hsh uch s hash ikki s hash ikki va s hsh uch bu bizada bu tanni hosil qiladi bu tan bu tan ho'p endi qaranglar biza mana bu s 3 brom bilan C2H5 bromni qo'shib ko'raylik s hash uch brom plyus ikkita natriy bo'lsin plyus ikkinchi qo'shayotgan narsamiz mana mana bu ko'rinishda bo'lsin brom C2H5. bu tana bo'ladi mana bu chiqib ketadi minus ta natriy bromid a mahsulotimiz metil mana s 3 a bu buyoqdan yani etil ilanapti unga s 2 ikki 3 hash demak mana mana metil dastlabki brom bromli hosiladan ya'ni metil bromiddan hosil bo'ldi a mana bunisi etil bromiddan hosil bo'ldi o'shanda bu hosil bo'lgan moddamiz pro pan ekan mana virus reaksiyasi manimcha sizlarga tushunarli bo'ldi endi savollarda ko'pincha misol masalalarda bizada keladigan holati moddalarni struktur formulasini yig'ma ko'rinishda berishadi ya'ni bitta qatorda yozib berishadi o'shanga bitta misol aytaylik mana misol mana bunaqa bo'lsin s hash uch ho'p s hash uch s hash s hash uch qovusda keyin yana s hash uch hop davom etamiz s hash ikki keyin s hash qovusta bron qovusta saxash uchana işte, bu ko'rinishda bu mana mana bunaqa modda berildi bu qanaqa modda biz oldin bunaqasini ko'rmavdiku degan savol tug'ilayotgan bo'lishi mumkin bu yerda unaqa yangi narsa yo'q bu ham sizlar bilgan alkanni galogenli hosilasi faqatgina tarmoqlarni nima deb berishdi qovusda yozib berildi bizaga buni yozib olamiz aytaylik mana mana bu saash uch shash uch bu nimaga ulanyapti s hashga ulanyapti s hashga ulanyapti va shu s dan hosil bo'lyapti yana SH3. Bu uch tarmoq bu pastga qarab hosil qildi buni endi mana buni ham qovusta berish kerak edi mana buni ham qovusta berish kerak chunki bu ham shash 3 mana mana bu ko'rinishda bo'ldi keyin bu ulanyapti раз bu yerda man tarmoq bo'lsa mana bu vodorod bo'lishi kerak emas sni o'zi bo'lishi kerak ekan man yo'tgansa adashmamantoglab ketaylik xatoyimizni ho'p keyin bu nimaga ulanyapti s hash ikkiga s hash ikkiga ulanyapti keyin bu nimaga ulanyapti s hashga s hash s hash keyin nimaga ulanishi kerak bromga brom mana mana bunaqa bo'ldi va oxirida yana s hash uch bo'lyapti mana mana bu ko'rinish bizada kamroq joy egallaydi va savol berayotganda o'quvchilarga nisbatan noqulaylikni keltirib chiqaradi shuning uchun bilmadim balki shungadir tesтв center mana shunaqa ko'rinishda moddalarni berishni o'ylab topgan bu bir tomondan sizlarga qiyinchilik lekin savol tuzayotgan odam mana shu narsa bilan sizlarni sinaydi endi unaqa qiyin sinov emas manimcha eplasa bo'ladigan narsa ozgina mashq qilish kerak xolos mana har bittasini qatdan kelganini tushunib olish kerak faqat mana mana bu sxash uch bu mana bu uglerodimiz mana mana bu chiqaringlar ikkita yozdik yozdika shuni bitta qilib bi yozib yozibbosa ham bo'lardi lekin alohida alohida qilib yozdim sizlarga tushunarli bo'lsin deb mana bunisi mana bu bo'ldi keyin mana bu sxash ikki bo'ldi mana bu sxash bo'ldi tarmoqdagi birovmiz mana bu bo'ldi mana vabu sxash uch bo'ldi tushunayotgan bo'lsanglar unaqa qiyin narsa yo'ligini o'zinglar guvoh bo'lasizlar endi shuni nima qilish kerak virus reaksiyasi qilib yangi modda hosil qilish kerak to'g'rimi Xo'p, strelkalarni o'zinglar uchun yozib tushib olinglar Men buni o'chirib turaman chunki men keyingi moddani yozishim kerak virus reaksiyasida xuddi oyna kabi birikyotgandi to'g'rimi xuddi oynaga o'xshab Men shuni endi ketma ketlikda yozaman mana mana shu narsani xuddi oynaga o'xshab yozaman mana man b birovni yozdim bu s xashga ulanyapti yonida s hash uch bor keyin bu shash ikkiga keyin bu s ga mana bu uchta sxash uchga ulanyapti mana mana bu narsani xuddi shunaqa qilib yozib oldim faqat pastga oyna ko'rinishida bo'ldi bromlar turgan joyda natriy keladida nima qiladi mana bu bromlarni olib chiqib ketadi natijada brom turgan joydan bularni o'rtasida bog' hosil bo'ladi mana bu bromlarni hisobiga a mana shu yerda man nima qilsam o'chirib tashlabvursam bo'ladi sizlar tushunib qanaqa bo'lganini bromlar turgan joydan nima bo'ldi bog' yuzaga keldi bog' yuzaga keldi mana natriy bromid shu yerdan chiqib ketdi ikkita bo'lib mana bizada yangi modda hosil bo'ldi yangi alkan endi sizlar alkanlarni nomlanishidan bilasizlarki sistematik nomenklaturani nomlash kerak bo'ladi nima qilamiz a'zoliy zanjir tanlab olamiz a'zoi zanjir mana a bu bo'lsin belgilab mana raqam qo'yishim kerak zanjir ikkita tarafdan bir xil bo'ladi chunki bu bitta modda bitta moddani xuddi oyna kabi yozdik to'g'rimi ko'zguda turgan aksini yozdik xuddi shunaqa qilib bular bitta narsa bo'lganligi uchun zanjirni ikkita tarafi bir xil masofada va bir xil radikal ushlab turibdi shuning uchun raqamlash tepadan bo'ladimi pastdan bo'ladimi ahamiyati yo'q kelinglar tepadan qolaylik bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz endi yani buni nomlash kerak nomlaganimizda qanaqa bo'ladi bu ikki ikki to'rt besh yetti yetti jami uglerodlar oltita bo'ldi to'g'rimi oltita metil Demek bu geksa metil va asosiy zanjir nechta sakkizta oktan man yani mana shu ko'rinishda bizada javob aytilar ekan yana bitta misol yozaman keyin birga uni ham qilamiz mana misol bunisi nisbatan soddaroq Bilan yozib olsak shu ko'rinishdan o'zimiz bilgan oddiy struktur ko'rinishiga aylantirib olsak mana shash 3 bo'ldi buni yozdim keyin bu uglerodga ulanyapti ugleroddan ikkita tarmoq hosil bo'lyapti mana SH3. Tepaga ham shash 3 ni yozdik va bu brom bronga ulanyapti mana bu birinchi yozib olgan moddamiz endi xuddi shuni nima qilib aksini yozib olishimiz kerak mana brom uglerod bu uchtasuchga ulangan man bromlar turgan joyda natriy keladi va bromlarni olib chiqib ketadi natriy bramidlar bo'lib chiqib ketadi ikkita natriy kelganligi uchun va natijada mana bu yerda bog' hosil bo'ladi bromlarni o'chirmasdan ustidan chizqoldim manimcha sh tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak sizlarga endi bu moddani nomlash kerak bu moddan nomlashimiz uchun asosiy zanjir tanlanishi kerak mana yozib oldik raqam qo'yilishi kerak raqamimiz qaysi tarafdan boshlanishini ahamiyati yo'q to'rt endi nomlasak ikki ikki uch uch tetrametil tetrametil asosiy zanjir to'rtta bo'ldi bu bizada de butan degan yani nom bilan bo'lar ekan yana bitta misol mana quyidagicha modda keldi endi buni yozib asosida nima chiqishini yozib olsak hop shash uchni yozdim keyin uglerod bo'ldi keyin bunda ikkita tarmoq bor ekan shash uch shash uch keyin bu shash ikkiga ulanyapti keyin bu yana uglerod va bu yana ikkita tarmoq berdi shash uch shsh uch va keyin bu yana bronga ulanyapti mana mana bu ko'rinishda bo'ldi ho'p endi shuni oyna ko'rinishida yozib olishimiz kerak nisbatan kamroq joy qoldi menda. Men bironi o'chirib turaman mana shu brom turgan joydan ulanish kerak bo'ladi to'g'rimi xuddi shuni xuddi shuni men yozib olaman mana bu uglerod mana mana bu mana bilan bir xil bo'ldi. s hash 3 s 3 keyin bu s 2 ga keyin bu uglerodga yana s 3 shash 3 no, bu yoqda ham shash uch bo'ldi mana qandoq bo'lgan bo'lsa xuddi shuni yozib oldik mana bu yarmi buniki desak haqiqatga yaqin bo'ladi ну bitta bo'lib ketadi bu manda endi asosiy zanjir ko'rinib turibdi mana tekis ko'rinishda ketyapti bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz a ko'radigan bo'lsak ikki ikki to'rt to'rt besh besh yetti yetti jami nechta bo'ldi sakkizta bo'ldi okta oktametil okta metil asos zanjiri sakkizta bo'lganligi uchun oktan man hop bitta bitta misol kelganda qanaqa qilinishi tushunarli bo'lgan bo'lsa endi ikki e, ming sakkizinchi yil variantida kelgan holatini bitta ko'rib chiqamiz mana 2008 yil yoki 2006 yillarda tushgan holati mana test bo'lib kelgan holati quyidagi moddalar asosida yits reaksiyasidan qanday mahsulotlar hosil bo'ladi deb savol beriladi buning uchun nima qilinishi kerak birinchi bo'lib mana mana bu moddani o'zini o'zi bilan ikkinchi bo'lib mana mana modda o'zini o'zi bilan uchinchi reaksiyada bu ikkalasini o'rtasida reaksiya yuzaga keladi buni yozib chiqsak birinchi mana buni o'zimiz bilgan struktura holatga aylantirib olaylik birinchi n shash uch vodorodlari bilan endi beriladi n vodorodsiz yozsa ham bo'ladi man hozir tushuntirish maqsadida vodorodlar bilan yozyapman o'zi aslida aytganimdek vodorodsiz yozish imkoniyati ham bor ho'p bunga uladik xuddi o'zini oynadagi aksi ko'rinishida mana biron shash ikki s keyin shash uch bu yerdaham ss uch bo'ldi bromlar turgan joydan ulanish yuzaga keldi o'shanda raqamlab qo'yamiz 1 2 3 4 5 6. nomlab qo'yamiz 2 5 dimetil dimetil asosiy zanjiri oltita bo'ldi geksan ho'p bu birinchi moddani o'zi bilan o'zi endi ikkinchi modda ya'ni mana bu narsa hop yozyapman mana qaranglar s 3 dan 3 ta deyapti bu degani ta tarmoq 3 uch berilyapti Mana an bu holatni nazarda tutiyapti keyin bu nimaga ulangan bromga ulangan oynadagi aks ko'rinishda yozdik mana brom shash uch shash 3 tepada ham shash 3 bo'ldi bromlar turgan joydan ulanish yuzaga keldi endi bu modda nomlab qo'yishimiz kerak raqamla olamiz bir ikki uch to'rt nomlasak ikki ikki uch tetrametil tetrametil asosiy zanjirimiz 4 ta bo'lganligi uchun bu butan bo'ldi mana yani biz ikkita moddani yozib oldik ana endi uchinchisi uchinchisi birinchi modda bilan aytaylik mana bu birinchi bu ikkinchi desak endi uchinchisida birinchi modda bilan ikkinchi moddani qo'shilishi hisobiga yuzaga keladi birinchi mana birinchi moddani yozyopman ya'ni mana bu qismni mana buni yo s hash uch s s hash uch s hash ikki keyin birov keldi ho'p ikkinchi qismiga mana mana bu qismni yozaman ya'ni oynadagi aks emas endi balki ikkinchi moddani ko'rinishi mana yozib oldim man, man. endi bularni bir biri bilan biromla turgan joyda ulash yuzaga keldi asosiy zanjir mana mana bu yerda faqat raqam qo'yish kerak Raqam raqamlashn qaysi tarafdan boshlaganim ma'qul albatta tarmoq yaqin tarafdan tarmoq ikkalasi ham yaqin lekin mana bu yoq o'ng tarafda tarmoq ikkita shuning uchun biz bu yoq tarafdan boshladik o'ng tarafdan ikki uch to'rt besh ana yani, endi nomlasak buni ikki ikki to'rt tri metil hop asosiy zanjirimiz beshta bo'lsa pen tan mana mana shu ko'rinishda bo'ldi demak ko'ryapmiz birinchi moddamiz 2,5 besh dimetil geksanni hosil qildi ikkinchisi 2,2,3,3 ikki butanni hosil qildi va 1 bilan 2 ni qo'shilishidan esa 1,2,4 ikki trimetil pentan hosil bo'ldi virus reaksiyasi shu nisbatan qiyinroq o'quvchilarga ko'p savol beriladi mana shu virs bo'yicha lekin qilsa bo'ladigan ishlar azgina mashq qilishga ham bog'liq bo'ladi virusreani yana savollar davomida keyingi o'sha masalani tushuntirish davomida yana qaytamiz hozir olinishini davom ettiraylik demak alkalani olinishi ikkinchi reaksiya endi laboratoriyada olinishi kelyapti keyingi reaksiyalar nisbatan oson boya birinchi usulni ko'rgan bo'lsak bu ikkinchi usuli demak alyuminiy karbitni gidrolizlab olinadi alyuminiy karbit alyuminiy qaranglar uch valentli bo'lsa karbitdi bu uglerod degani uglerod to'rt valentli to'rt bu yoqqa uch bu yoqqa tushadi suv bilan ta'sirlashsa demak metan hosil bo'lar ekan metanni bilasizlar bu gaz va alyuminiy gidroksid alyuminiy gidroksid bilasizlarki cho'kma hop reaksiya teng emas tenglashtirib olishimiz kerak alyuminiydan to'rtta bo'lganligi uchun alyuminiy gidroksid oldiga to'rt qo'ydik metanni oldiga uch qo'yamiz vodorodli sonni sanaymiz bu yerda uch ko'paytirilgan to'rt o'n ikkita bu yerda ham o'n ikkita o'n ikkitaga o'n ikkita yigirma to'rtta yigrma to'rtni ikkiga bo'lsak suni oldiga o'n ikki koeffitsiyent qo'yilishi kerak ekan demak alyuminiy karbitni gidrolizdan olinar ekan Xo'p. keyingi reaksiyamiz uchinchi olinish usuli Xo'p. karbon kislotalarini natriyli tuziga natriy gidroksid qo'shib olinadi karbon kislotalardan sizlarga tanish bo'lgani mana mana bu kislota agar shu yerda vodorod qo'ysam shuni sirka kislota derdinglar to'g'rimi endi de vodorodini olib o'rniga natriy qo'ysam bu tuz bo'ladi to'g'rimi e, sirka kislota qoldig'ini nomi atsetat deyilardi e, natri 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 endi natriy bilan kelayotganligi uchun natriy atsetat bo'ldi bunga natriy gidroksid qo'shadigan bo'lsak natriy gidroksid qo'shadigan bo'lsak mana mana bu e, yerda ikkita natriy bitta uglerod uchta kislorod chiqib ketadi mana bu yerdan bo'lish yuzaga keladi natriy girokisdagi bitta vodorod qoladi mana mana bu chiqib ketsa nima hosil bo'ladi natriy karbonat hosil bo'ladi qaranglar mana natriydan ikkita natriy ikki ugleroddan bitta kisloroddan uchta co o uch va yana nima ajralib chiqadi mana bu yerda metil bor edi unga bitta vodorod qo'shildi natijada bu s hsh to'rtga aylandi demak natriy asetatdan metan hosil bo'ldi endi boshqa e, karmonisi opib ko'rsak misol uchun c ikki h besh c o o natriy bu propion kislota bo'lardi agar vodorod bo'lganda endi bu yerda natriy kelyapti tuz natriy propionat bo'ladi bu tuzni nomi natriy propionatga qo'shyapmiz natriy gidroksidni bu yerda ham xuddi o'sha narsa mana bu qismi chiqib ketadi o'rniga vodorod kelsa mana s ikki ash oltiga aylanadi i natriy karbonat c ikki h olti endi bu yerda hosil bo'ldi etan moddasi ho'p shu reaksiyani yana bitta misolda ko'rsak mana ko'rsakmbu kislotamiz vodorodni o'chiramiz o'rniga natriy qo'yamiz c o natriy qo'shdik natriy gidroksidni bu yerda natriy karbonat bo'lib mana mana qismi chiqib ketsa o'rniga nima hosil bo'lyapti izobutan hosil bo'lyapti izobutan va yana hosil bo'ladi natriy karbonat manimcha ma'nosini tushundik bu reaksiyani ko'p ham to'xtalmaymiz o'zi mana shu uchinchi olinish usuli oxirgi usul hisoblanardi shu bilan manimcha mavzuyimiz shu yerda tugaydi fizik xossalarini aytib ketishimiz kerak fizik xossalari ham shu mavzuda fizik xossalardan demak s birdan eslab qolinglar s birdan s to'rtgacha bu gaz gaz s beshdan s 15 beshgacha shu 15 beshichi kitobni nomi kelgan penta dekan vodorodini yozmayapman s o'n besh bo'lsa h 32 bo'ladi buni bilasizlar bu e, suyuqlik hisoblanadi suyuqlik e, s 16 dan boshlab bu geksa dekan deyiladi s 16 dan yuqorisi bu qattiq moddalar hisoblanadi